بسم الله الرحمن الرحيم. اگر yerdi sayda yashagan bir toifa odamlar bo'lsa, tasavvur qiling, yer debeti gap chiqdingiz. Quyoshni chiqib botayotganligini ko'rib turib, lol qolarmidi? Yorug'likni ko'rmagan, shunaqa bir bo'lsa, bir svet bilan yashagan yer tagida yashagan, tasavvur qiling, qolib ketgan yer tagida. Agar chiqib turib, yer yuzidagi ko'katlarni, xushbo'y hidlarni, ranglarni, suratlarni ko'rsa, qoyil qolarmidi? Biz shu ne'matni ichidamiz, fikr qilmay qo'ydik faqat. Biz bilasizlarmi? Tishimiz og'rib, bir joyimiz og'rib, kechasi bilan uxlamasdan chiqqanda bilamiz tunni qanchalar uzunligini. Bilasizmi, asabingiz o'lib, nervingiz tugab, uxlamagan paytingizda bilasiz, uyquni qanaqa ne'matligini. Ne'mat to'lib yotibdi birodarlar, faqat qaramay qo'ydik. Ular turganda ham, o'tirganda ham, yotganda ham Allohni eslaydilar. Hamda osmonlar va yerning yaralish haqida tafakkur qilib deydilar: "Parvardigor, bu borliqni behuda yaratganing yo'q. Sen behuda biron ish qilish aybidan poksan. O'zing bizni jahannam azobidan asragin." Allohni tanitadigan birinchi yo'l koinotdagi oyat alomatlar haqida fikr yuritish, shular haqida mulohaza qilishlik. Shuning uchun aytiladi, koinot jim turuvchi Qur'ondir. Qur'on esa gapiruvchi koinotdir. Muhammad Mustafa sallallohu alayhi vasallam esa tirik Qur'ondir. Demak, koinotni belgi oyatlarga qarashlik kerak, tafakkur qilishlik kerak. Koinotga qaraymiz, rahmatni ko'ramiz. Demak, buni yaratgan zot rahmatli zot ekan. Koinotni qaraymiz, undagi ulug' bir hikmatni ko'ramiz. Demak, yaratgan zot hakim zot ekan. Bu koinotni qaraymiz, kuch-quvvatni ko'ramiz. Demak, uni yaratgan zot quvvatli ekan. Bu koinotni kuzatar ekanmiz, boylikni ko'ramiz. Demak, yaratgan zot qanday zot ekan? Boy zot ekan. Demak, biz Allohni tanishlik uchun birinchi navbatda koinotdagi oyat alomatlarga qaraymiz. Qur'onda birodarlar, mana shu koinot haqida so'z yuritadigan 1300 ta oyat bor. 1300 ta. Qur'on o'qir ekanmiz, Alloh taoloning oyatlarini tilovat qilar ekanmiz, buyruqlarni eshitamiz, itoat qilishimiz kerak. Qaytarlarni eshitamiz, to'xtashimiz kerak. Jannat ahllarini sifatlarini eshitamiz, shu sifatni o'zimizda paydo qilishimiz kerak. Jahannam ahllarini sifatlarini eshitamiz, shunaqa bo'lmaslikka harakat qilishimiz kerak. Va Alloh taolo halok qilgan qavmlarning qissalari keladiki, ular qilgan xatoni qilmaylik, ular tushgan musibatga biz ham tushib qolmaylik deb harakat qilishimiz kerak. Demak, osmonlar va yer yaralishi haqida fikr qilish bizlarga Alloh azza va jallani tanitadi. Demak, birinchisi shu. Ikkinchisi, Alloh taoloning ishlariga nazar solishlik. Alloh taoloning ishlariga nazar solishlik. Fasiru fil ardi fanzuru kayfa kana aqibatul mukazzibin. Bas yer yuzida sayru sayohat qilib, o'z payg'ambarlarini yolg'on chiqigan qavmlarning oqibati qanday bo'lganini ko'ring. Alloh qilgan ishlarni ko'ringlar. Alloh taolo mana shu vayron qilgan xalqlarni yerlari bor, uylari bor. Allohni tanishdagi ikkinchi yo'l Allohni ishlariga, fe'llariga qarashlik. Alloh nimani xohlagan bo'lsa, birodarlar, mutloq hikmatga bog'liq bo'ldi. Mutloq hikmat qayerda bo'lsa, bilinki Alloh taoloning hukmi shu yerda bo'ladi. Birinchisi, koinot haqida fikr qilish, ikkinchisi, uning ishlari haqida fikr qilish, uchinchisi, Qur'on oyat haqida tadabbur qilishlik. Ey odam bolasi, meni izlagin, topasan. Agar meni topsang, hamma narsani topding. Agar meni topmasang, hamma narsani yo'qotding. Men sen uchun hamma narsadan sevimliroqman. Insonning qalbida bir bo'shliq bo'ladi. Uni na mol to'ldiradi, na farzand to'ldiradi, na mansab to'ldiradi, na obro' to'ldiradi. U bo'shlig'ini faqat iymon to'ldiradi. U bo'shlig'ini faqat Allohning zikri to'ldiradi. Ala bi zikrillahi tatma'innul qulub. Ogoh bo'lingiz kim? Qalblar faqatgina Allohning zikri bilan orom oladi. Agar shu zikr bo'lmasa, shu insonning qalbida iymon bo'lmasa, uni qalbida mana shu bitta bo'shliq doim turadi.